Berdinu ketting, ketting yo'q. Qolib ketdi aytilmagan dilda gapim zo'r. Bilar eding axir senda edi ko'nglim bor. Vafo izlab kutar yurak bo'lib umidvor. Hammaga salom. Men challenge e'lon qildim. Siz ayrilding qo'shig'imga cover versiyasini ayrilding cover hashtag ostida o'z sahifangizga joylashtirishingiz kerak bo'ladi. Men barchani faol kuzataman va eng zo'rlarini o'z sahifamga albatta joylashtiraman. Eng asosiysi bu 3 million so'm. Uchta eng yaxshi ijrochilar 1 million so'mdan mukofotlanishadi. Hammaga omad. Qani ketdik. Hammaga salom. Mana premyera ham o'tdi. Endi men yana bir bor bir challenge o'tkazmoqchiman va albatta pul mukofotlarini tarqatmoqchiman. Inshaalloh. Eng asosiysi hozir nima qilishingiz kerak? Bu Telegram kanalimda bir video qo'yaman. O'sha videoni o'zingizlarni strachkangizni storiesiga qo'yishingiz kerak bo'ladi va meni atmetka qilishingiz shart. Va men random orqali odam tanlayman va albatta pul mukofotini kartochkaga jo'nataman. Mana shu joyda swipe qilasizlar va Telegram kanalimga kirasizlar. Qani ketdik. Navbatdagi bir peregovorga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Assalomu. Hozir peregovorimiz bor. Shu peregovorga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Вот так вот. Ketamiz navbatdagi uchrashuv o'rtog'i. Omad bizaga. Kechagi prime efirimni smartbolla kompaniyasining bir xodimi ko'rib qoldi va shu prime efirni Turkmanistondan muxlislarga salom degan joyda o'kadi. Turkmanistonlik mahamiyatlarga mana salom aytib qo'yi dedi. Rad nash Assalomu alaykum turkmanlar. Men salom aytaman adamman. Chorbova kompaniyasining ishchi menejeri. Men Assalomu. Cho, Assalomu. Ismimni. Nima devam? Желаю вам удачи, получается. Да, да, я тоже Assalomu. Omad Turkmanistonlik muxlislarga, Turkmanistonlik bizning qardoshlarimizga, hammangizga sog'lik, sihat, salomatlik tilaymiz. Qabul qilsin.